1 fevraldan boshlab O'zbekiston qonunchiligida bir qator o'zgartirish va yangiliklar amaliyotda joriy etiladi. Jumladan, advokatlik tuzilmalari tomonidan advokatlarga muayyan ishni olib borish uchun beriladigan an'anaviy shakldagi order maqomiga teng bo'lgan maxsus QR kod qo'yilgan elektron advokatlik ordenini berish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Bunda advokatlik tuzilmasi tomonidan ishonch bildiruvchi shaxs bilan tuzilgan barcha shartnomalarning faqat rekvizitlari to'g'ridan-to'g'ri yuridik yordam axborot tizimiga kiritiladi va bu QR kod qo'yilgan elektron advokatlik orderi olish uchun asos bo'ladi. Bundan tashqari 2023 yil 1 fevraldan boshlab Adliya vazirining buyrug'iga asosan nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan adliya organiga taqdim etiladigan hisobot shaklining yangi tahriri kuchga kiradi. Shuningdek, jismoniy shaxslarga qiymati 100 million so'mgacha bo'lgan tayyor zargarlik buyumlarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasini to'ldirmasdan 100 million so'm va undan ortiq bo'lganlarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasi asosida O'zbekiston Respublikasi bojxona hududidan tashqariga olib chiqishga ruxsat beriladi.